Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Demak, bugun Toshkent davlat agrar universitetida sabzavotchilik issiqxona xo'jaligini tashkil etish kafedrasi katta o'qituvchisi, qishloq xo'jalik fanlari falsafa doktori Durxo'jayev Shavkatning kartoshka ahamiyati, biologiyasi, navlar va yetishtirish texnologiyasi bo'yicha mahorat darsini demak o'tishni boshlaymiz. E'tiborli qarashni so'rayman. Demak, kartoshka navlari bilasizlarki, xalq xo'jaligida O'zbekiston sharoitida eng ko'p yetishtiriladigan, iste'mol qiladigan o'simlik sifatida qayd etilgan. Bugungi darsimizni demak rejasi 3 bosqichdan iborat. Birinchisi kartoshka xalq xo'jaligidagi ahamiyati, ikkinchisi botanik ta'rifi va biologik xususiyati, kartoshkani navlari, ertagi va kechki kartoshkani yetishtirish texnologiyasi. Hurmatli tinglovchilar, demak kartoshkani qanday ahamiyatga, ahamiyatlari bor degan bir savol tug'ilishi haqli ravishda. Bilamizki, kartoshka oziq-ovqat iste'moli, yem xashak iste'moli sifatida keng tarqalgan texnik o'simlik sifatida dunyoda bug'doy, jo'xoridan keyin demak ikkinchi o'rinda turadigan non sifatida e'tirof etiladigan sabzavot hisoblanadi. Bilamizki, buni tarkibi 75% suvdan iborat hamda 25% demak quruq moddadan iborat hisoblanadi. Shu bilan birgalikda kartoshkani qayta ishlashdagi sanoati birinchi e'tibor beradigan bo'lsak, kartoshka tuganak qayta ishlaydigan spirt, kraxmal, dextrin, glyukoza, kauchuk va boshqa sanoat tarmoqlarida keng miqdorda ishlatiladi va tarkibida 17.6% demak kraxmal bo'lgan 1 tonna kartoshka tuganagidan 112 litr spirt va yoki bo'lmasa 170 kg kraxmal olishi isbotlangan. Shu bilan birgalikda kartoshkadan olinadigan spirt tibbiyotda, kraxmal esa qog'oz, to'qimachilik va oziq-ovqat sanoatida almashinmaydigan teng yo'q mahsulot hisoblanadi. Shuningdek, kartoshkani kelib chiqish va uni maqomiga ko'ra kartoshkani vatani bilamizki, Janubiy Amerika, Peru, Chili orollari va boshqa hisoblanadi. Shu bilan birga Antog'lar va Tinch okeani sohillarida bu ekinni hozirgi kunda yovvoyi sifatida ham juda ko'p navlari, juda ko'p turlari mavjud. Bizga esa O'zbekistonga birinchi bor o'sha kartoshkani tarqalish tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, demak professor Garbatenkoning ta'kidlashicha, hozirgi vaqtda 211 ta demak kartoshka turlari mavjud bo'lib, Amerikadan, Chilidan kartoshkani 16. asr o'rtalarida esa Ispaniyadan keltirilib, Yevropaning boshqa mamlakatlari, Italiya, Fransiya, Gollandiya shu kabi davlatlardan Rossiyaga demak keltirilgan. Shu tariqa bu kartoshkani tarqalishiga sababchi bo'lgan Pyotr I nom bilan bu bog'liq hisoblanadi. 17. asr oxirlarida Gollandiyadan demak Kamchatka, Alyaska orqali demak tarqalgan. O'zbekistonga qachon bu kartoshka kirib keldi degan haqli savol tug'ilishi mumkin. Bu savolga javob tariqasida bilamizki, kartoshka O'zbekistonga 1855 yildan 1856 yillarda Mulla G'oboy demak boshchiligidagi bir guruh qochoq tatarlar G'arbiy Sibirdan Toshkent viloyatining Nog'oy qo'rg'oni dahasiga demak bu kartoshka kirib kelingan. Endi kartoshkani bilamizki, xalq xo'jaligi ahamiyatida ko'rinishi, demak poyasi, bargi, ildizi hamda tuganaklaridan iborat. Bu demak umumiy ko'rinishi kartoshkani. Keyingi demak kartoshkani sistematikasi bo'yicha bilamizki, guli, poyasi, bargi, demak o'suv nuqtasi hamda bizada bilamizki, kartoshkani hosili, demak tuganaklaridan iborat. Keyingisi demak kartoshkani O'zbekiston Respublikasi bo'yicha 2012 hamda 2018 yilda hosildorligi, yalpi hosildorligi, umumiy maydoniga nazar tashlaydigan bo'lsak, demak ekin maydoni 1000 gektarga hisoblaydigan bo'lsak, 52.6 ming gektar bo'ladigan bo'lsa, demak ekin maydoni 2018 yilga kelib esa 70.7 demak 1000 gektarni tashkil qiladi. Hosildorlikka to'xtaladigan bo'lsak, demak 194.1 demak sentner gektarga olingan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2018 yilga kelib 261 sentnerni tashkil qiladi gektarga. Yalpi hosildorlik esa umumiy ko'rsatkichda 1862.4 demak 1000 yalpi tonnani hosilini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda O'zbekistonda 2018 yilda barcha toifa xo'jaliklarida bu aytgan yalpi hosildor 1862.4 ming gektar 1000 tonnani kartoshka mahsulot ulushi hisoblaydigan bo'lsak, viloyatlar kesimida eng kam ko'rsatkich demak Sirdaryo viloyatida
1.6%, 30.9 ming tonna hosildorligini ko'radigan bo'lsak, eng yuqori ko'rsatkich Samarqand viloyati 22%, demak umumiy viloyatlar kesimidan oladigan bo'lsa 22%, demak tonna hisobida 409.2 ming tonnani ko'rishimiz mumkin. Demak eng past ko'rsatkich Sirdaryo, eng yuqori ko'rsatkich Samarqand viloyatiga to'g'ri keladi. Kartoshkani demak tuganaklari, o'suv nuqtalari, demak mana tuganaklar hosil bo'layotgan generativ organlari, demak bu ekish jarayonida tayyorlanadigan demak tuganaklari umumiy fotosuratlari. Kartoshkani bilamizki, tomorqalarda, xalq xo'jaligida, fermer agroklasterlarda dalada ekkan vaqtda umumiy demak hosildorligi poyalarini tasnifi bu. Shu bilan birgalikda kartoshkani rivojlanish jarayonida shartli ravishda 3 davrga bo'lishimiz mumkin. Chunki bilamizki, o'suv davri, hosildorlik yoki bo'lmasa rivojlanish davridan kelib chiqib, unib chiqishidan gullashgacha bo'lgan davr. Bunda asosan palak jadal o'sadi, shakllanadi. Tuganak hosil bo'lishi esa juda kam bo'lib boshlanishi kuzatiladi. Ikkinchisi esa gullashdan palak sarg'ayishgacha bo'lgan davr. Bu bilamizki, tuganaklarning eng jadal o'sishi va shakllanishi bilan bog'liq bo'lgan xarakteristikasi bu davrda kartoshka demak 65-75% hosil shakllanishi bilan ifodalanadi. Uchinchi demak, palak sarg'ayishidan uning tabiiy qurishi, tuganak pishishigacha bo'lgan davr. Bilamizki, bu oxirgi proses, demak, bu davrda tuganaklar o'sishi davom etadi, lekin ikkinchi davrgacha nisbatan sus rivojlanishini ko'rishingiz mumkin. Keyingisi demak, kartoshkani umumiy rivojlanish bosqichlari, mana tuganaklari o'sha organlarning sekin rivojlanishi, asta sekinlik bilan poyasini unib chiqishi va biz aytgan o'sha 3 davrga bo'ladigan bo'lsa, oxirgi davr, demak, hosilli, demak, o'sha eng sus davrga bo'lgan hosilli ko'rishimiz mumkin, demak, poyasini sarg'ayishi bilan, demak, hosildorlikni yetilishini ifodalaydi. Endi kartoshkani tashqi muhit omillariga munosabatini qaraydigan bo'lsak, demak, kartoshka bilamizki, issiqni uncha xush ko'rmaydi, demak, salqin sevar o'simlik sifatida ifodalangan. Demak, haroratga nisbatan 7 darajadan pasaymasligi lozim. Demak, tuganakni ekish davrida 7 gradusdan past bo'lmagan holatda ekamiz hamda tuganaklarning tugunlari tuproq santimetr 10 santimetr qatlami 7-8 daraja isigandan keyin demak ekish tavsiya etiladi. Harorat 18-20 gradus darajada bo'lganda o'simlik tez ko'karib, demak o'sib chiqish ko'zda tutilgan. Kartoshkani palagini o'sishi va rivojlanishi uchun qulay harorat, demak 18-23 gradusdan ifodalanadi. Agar harorat -1-2 darajada pasayib, 5-6 darajada davomida esa bu nobud bo'lishi mumkin. Keyingisi demak, kartoshkani tuganak shakllanish uchun qulay sharoit qanday bo'lishi kerak degan haqli savol tug'ilishi mumkin. Bunda e'tibor bilan qarashimiz kerakki, tuganak shakllanishi uchun tuproq harorati demak 18-20 gradus bo'lganda eng qulay hisoblanadi. Harorat 6 darajada past yoki 23 darajadan yuqori bo'lsa, tuganak demak hosil bo'lishi sekinlashishi ehtimoli bor ekan. Bu bilan ko'rishimizda yorug'lik yetishmasa palaklarning o'sishi, gullashi, tuganak paydo bo'lishi, susayishi hosildorlikka jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Keyingi slaytimizda e'tibor beradigan bo'lsangiz, demak, kartoshkaning tuproq namligiga munosabati, bilamizki, kartoshka ob-havo, tuproq namligi, haroratga chambarchas bog'liq, biokimyoviy tarkibiga ko'ra 70-85% suvdan iborat bo'lgan o'simlik, demak, buni morfologik tuzilishi ko'p miqdorda biomassasi hosil qilishi barg sathini rivojlanish bilan ifodalanadi. Keyingi slaytimizda kartoshkani demak mana hosildorlik hosilni ko'rishlar mumkin. Qizil, sariq, qora, och sariq, demak 4 ta kartoshkani o'sha mevasi hosilini demak ko'rishlar mumkin. Endi O'zbekistonda rayonlashtirilgan erta pishar demak kartoshka navlariga to'xtaladigan bo'lsak, demak kartoshkani navi, shakli, po'stini rangi, o'rtacha og'irligi va hosildorligi. Endi e'tibor beradigan bo'lsangiz, eng yuqori demak hosildorlik demak bizda Fresco navi, yumaloq, avvalsimon, sariq, demak 28-30 tonnani demak gektariga hosildorlik ko'radigan bo'lsak, eng demak kam hosildorligimiz Zarafshon, cho'ziq avvalsimon, demak mevasi sariq. Bunda ekish demak o'rtacha og'irligi 80-90 gram, 20-22 tonna demak hosildorlikni ko'rishimiz mumkin.
keyingi slaydimizda aynan shu kartoshkalarni Red Scarlet, demak Picasso, Kandor, demak Marfona, Laktona va Zarafshan kartoshkalarini, demak bu rasmlarda, fotorasmlarda bu kartoshkalarning navlarini, shaklini, shamoyilini va rangini ko'rishimiz mumkin. Endi kartoshka navlarining eng muhim xo'jalik, demak belgilaridan biri tez pisharligi, demak 71-80 kundan to 130-140 kungacha bo'lgan davr. Keyingisi hosildorlik, keyingisi ikki hosil ekin sifatida o'stirishga yaroqliligi, yaxshi saqlanishi, kasallik va zararkunlardan chidamliligi, kartoshkaning oziq-ovqat sifatida ishlatilishi, kraxmal 9-25% kraxmalli bo'lganligi, hamda tuganak massasi, tuganak shakli, hamda tuganak ko'zchalarining joylashishidan iborat ekan. Bu bilan birgalikda kartoshkaning qanday omillarga ta'sirida aynidi degan savol bo'lishi mumkin. Sababi kartoshkani odatda ekkanimizda kartoshka aynibdi yoki bo'lmasa kartoshka sifati buzilgan degan bir xalq iborasi shunaqa ibora ishlatiladi. Bunda kartoshkaning asosiy ekologik omillardan biri yuqori harorat va tuproq namligini yetishmasligi bilan ifodalanadi. Hamda shu bilan birgalikda virusni kasalliklar ham bunga eng asosiy omil hisoblanadi. Kartoshka ertaga kartoshkani urug'i ekishga qanday tayyorlanadi degan bir savolga javob sifatida urug'lik 30-40 va 70-80 gram vazinlik qismlarga ajratiladi va bu vazn 80 gramdan yuqorilar 2-2ga bo'linib ekish oldidan 20-25 kun mobaynida yorug' xonada 12-15 daraja haroratda undiriladi. Shu bilan birga ertaga kartoshka vech kartoshkalarini ekish muddatlari va chuqurligi bo'yicha ertaga kartoshka fevral oxirlar mart oylarida, demak 6-8 santimetr chuqurlikda, kechki kartoshkamiz esa iyul oylarida 12-10 santimetr chuqurlikda, demak tuganaklarimiz ekiladi. Shu bilan birga kartoshkani aynish kasalliklar turlari bo'yicha e'tibor berasizlar, mana kartoshkani poyasida hamda bularni bargida tushayotgan kasalliklari, demak o'sha kartoshkani mana so'lish jarayonlari hamda kartoshkani hosilida bo'layotgan kasallik jarayonlariga e'tibor qaratadigan xalq chirish bilan zararlangan o'simlik va tugunchalar deb ataladi. Shu asnoda kartoshka umumiy kasallanish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda aynan kartoshka barglarini, demak burishi, demak yo'l-yo'l mozaikali barg sifatida, demak kartoshkani zararlanishi, hosildorlikka bo'layotgan, demak zararlanishi hamda o'sha kartoshkani unish davrida tuganak ustidagi demak rizoktoniya, sikloreziya va bu bilan zararlangan o'simtani, demak o'suv nuqtasini zararlanayotganini ko'rishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda tuganak hajmi va shaklini o'zgarishi, demak ko'rasizlarki zararlanish vaqtida kartoshkani tuganakidan, ya'ni qo'shimcha tuganaklar hosil bo'layotgan yoki bo'lmasa yonida o'sha tuganak hajmi shakllanishida o'zgarishni hosilni ko'rishingiz mumkin va tuganaklar g'ovagida ham xuddi shunda kartoshkani ichida, tuganagining ichida bo'layotgan o'zgarish kasallik zararkunandalarini ko'rishingiz mumkin. Demak ertaga kartoshkani ekish sxemasiga alohida to'xtaladigan bo'lsak, demak respublikamizda kartoshka 70-80 santimetr kenglikda olingan egatlarga qatordagi o'simliklar oralig'i 20-25-30-35 santimetr ekish sxemasiga ko'ra ekiladi. Bu bilan birgalikda mana o'sha aynan sizlarga hozir aytayotgan ekish sxemasi, demak 90 agat orasi hamda 25 yoki bo'lmasa 35 santimetrgacha ekish sxemasida tuganaklarni tashlash jarayonlari. Shu bilan birgalikda kartoshka ekish mashinalari, demak ko'rishimiz mumkin. KS2 kartoshka ekish demak mashinasi, bu mana ko'rayotgan bo'lsangiz o'sha traktor orqa agregatda turibdi, kartoshkani ekish mashinasi hamda kartoshkani o'sha Krimi kompaniyasiga kartoshka ekadigan degan mashina, zamonaviy o'sha ekish mashinalarini ifodalashidan mumkin. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz kartoshkani, demak urug'lari, tuganaklari va buni kartoshkani o'sha ekish sxemasiga ko'ra ekish jarayonlari. Shu bilan birgalikda keyingisi kartoshka uchun yer tanlash va almashtirib ekishdagi o'rniga to'xtaladigan bo'lsak, demak kartoshkani bilamizki, almashtirib ekish sifatida karam, badring, piyoz, ildizmali ekinlar, no'xat, fasollar eng yaxshi o'tmishdosh sifatida kartoshkani, demak almashtirib ekish sifatida tavsiya qilishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda ertaga kartoshkani parvarish qilish jarayonida ertaga kartoshka odatda 20-25 kundan keyin
ko'karib chiqadi. Bu vaqt ichida ekinni begona o'tlar va bosib ketishini oldini olish uchun buni bahorgi yog'ingarchilikdan tufayli tuproq demak zichlashib qatqaloq bo'lmasdan oldin demak ekish tavsiya qilinadi. Shu bilan birgalikda keyingi slaytimizda mana kartoshkani xuddi ekilgandan keyin agrotexnika vositalari buni demak yumshatib o'sha kartoshkani egat orasiga o'sha kartoshkani hosildorligini ko'mish uchun demak tuproqlarni kultivatsiya jarayonida demak davrda qator orasiga ishlov berish jarayoni. Shu bilan birgalikda kartoshkani oziqlantirish va sug'orish me'yorlariga to'xtaladigan bo'lsak, demak, ikkinchi oziqlanish to'la g'unchalashda 230-250 kg amoniy silitra yoki bo'lmasa machivina solish demak tavsiya etiladi. Bunda qator orasida ishlovda oziqlantirishda bilamizki, traktorda osib ishlatiladigan KON 218A va KON 208PM KRN 208 markali kultivator yordamida oziqlantirishda demak amalga oshiriladi. Bu jarayonda demak kartoshkani hosilni yig'ish jarayonlari aks ettirilgan. Bu o'sha texnologiyalar bo'yicha kartoshkani hosilni yig'ib, demak, o'sha qayta ishlash jarayonlariga, saqlash jarayonlariga jarayonlar ifodalangan. Keyingi slaytimizda mana kartoshkani kavlagich KDN2, demak, chapda va KRK1 ma unda demak mana bu demak o'sha kovlab olish jarayonlari bu demak ikkinchi o'sha mexanizatorimiz mexanizatsiya usulida demak kovlab olish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Keyingi slaytimizda kartoshkani demak saqlash jarayonlari demak kartoshkani saqlash mobaynida quyidagi davrlarni o'z ichiga oladi. Birinchi demak davolash davri 40-45 kun sutka davomida, keyin chuqur tinim davri hamda majburiy tinim davriga bo'lishimiz mumkin. Bu kartoshkani demak gullash jarayoni bo'yotganimizda o'sha ekish maydonida kartoshkani o'sha gullash jarayonida o'sha katta ekin maydonidagi fotosuratlar lavhasini ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.